e g'iybatchilar <-ç 'le> ichimizda bor shunaqalar yo'q emas namoz o'qidi degani bu золотой degani da bu ko'ryapmiz namoz o'qiganda ham hajga -ge -ge borganda ham umraga borganda ham любойni ko'ryapmiz e g'iybatchilar <-ç> Ey tuhmatchilar ichimizda bo'lsaiz siz bu primoйda ko'rayotganlar internetga qo'yganimizdan ke keyin keng eshitadi Ey g'iybatchilar <-ç 'le> oshna qadrdon opa singil ko'zingizni oching holiz eng zo'r uslub oldingizda yo'q odam haqida gapirmang va gapirtirmang faqat gapirmang emas gapirtirmang ham shunga juda mahkam turinglar ayniqsa yoshlar atta batta o'tiradiganlar mahallada chiqib olib umuman общий hammaga tegishli ekan bu deb o'ylab qarasam erkaku ayol yoshiu qari hammaga tegishli ekan gapirmang va gapirtirmang sabab o'zigiz gapirmasangiz ham gapirayotganda eshitib o'tirsangiz o'sha gapirilayotgan g'iybat qilinayotgan odamga o'sha yerda o'tirgan hammni savobidan boradi buni gunohiuqa bak o'tadi shu kerakmi